Bu kanaka bu savol çüntür berilə menge eriz ne rash qilasiz ma agar da o'zidan ancha kichik qiz bilan yozishib tursa mabodo siz bilan yozishib turmayaptilarmi unaqa bo'lsa judayam zo'r sovg'alar kutayotgan bo'ladi o'sha qizni ham erimni ham undan oldingi janjalim boru undan battarrog'i bo'lishi mumkin o'shaning uchun ba'zi bir qizlar menday qilib o'tiringlar hop mana shunaqa gaplar yozmasdan bilaman что erimni instagramlariga yozyapti bir xilgi qizlar man hozir indamay o'tiribman hali vaqti keladi bitta bitta mavlani instagramda qo'yib aslida u qizlar kim maqsadi nimaligini ham keltirib beraman man arqonni uzun tashiyman birinchi keyin tortib olaman o'shaning uchun aziz qizlar mendan ehtiyot bo'lingizlar axir men Artikova Komolaman oldindan aytaman man hech kimni xafa qilmayman hech kimga yomon gapirmayman birovni haqqini hech qachon yemayman allohga shukur man bunaqa narsalardan yiroqman birovni haqqini yeb ketishga yoki aldab ketishga bu bir ikkinchidan agar mani nervimga tegib misol uchun qaysidir homiy misol uchunda bunaqa edi bunaqa edi ming'ir ming'ir qiladigan bo'lsa pulini qaytarib berib yuboramiz и hech qachon biza uni reklamasini ham qilmaymiz и gifga ham qo'shmaymiz ya'ni uni blok qilamiz man eng yomon ko'rganim ishlayotgan paytimiz bu bizani ishimiz ishlayotgan paytimiz kimdir burnini tiqsa yoki kimdir nervimga tegsa manga umuman farqi yo'q urushib ketaman yomon nervimda bo'lib qolganman oxirgi paytlar bilmayman nimaga shuning uchun oldindan aytib qo'yaman iltimos chiroyli sabrli qilib kutsanglar oxirigacha yetkazib beramiz gif konkursimizni garantini man ya'ni chechenko bilan birgalikda chiqaraman garantni и sovg'alar hammasi telefon bo'ladi o'rtoqlar xudo xohlasa